Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlarimiz, qadrli kuzatuvchilarimiz. Mana hozir Uzavto Transservis rasmiy korxonasining ushbu avtobuslarining orqa lobovoy oynalariga joylashtirilgan reklamalar bilan sizni tanishtirib o'tmoqchimiz. Bularning barchasi ushbu korxonadan boshqa yo'nalishdagi boshqa tashuvchilarga, soxta tadbirkorlarga aldanib qolmaslik uchun hamyurtlarimizga qulaylik yaratish maqsadida barchasi amalga oshirilgan. Mana biz hozir ayni damda Toshkent avtovokzalidamiz. Ushbu avtobuslarimiz hozir Toshkent avtovokzalining orqa tomonida joylashib turishdi. Yo'nalishga chiqishga barchalari tayyor holda turishibdi. Mana ushbu yo'nalish, ushbu avtobuslarimizda siz Toshkentdan, Toshkent avtovokzalidan Rossiya Federatsiyasining barcha shaharlariga, bundan tashqari Qozog'iston Respublikasining barcha shaharlariga avtobus qatnovlarida ishonchli va hech qanday o'rtakash va aldovlarsiz yetib borishingiz mumkin. Ma'lumot o'rnida eslatib o'tmoqchimiz, Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha chipta narxlarimiz 1 million so'm etib 22 aprel sanasidan belgilandi. Ushbu avtobuslarimiz qonuniy davlat nazorati ostidaligini barcha yo'lovchilarimiz, barcha kuzatuvchilarimiz juda ham yaxshi bilishadi. Ushbu avtobuslarimizning xizmatidan siz foydalansangiz, ushbu avtobuslarimiz tunu kun GPS hamda kamera kuzatuv nazorati ostida yo'lovchilarni manzillariga yetib borib olib borib qo'yishadi. Mana sizga ko'rsatib o'tamiz. Kuzatuv kamerasi barchasi joylangan. Ushbu yo'nalishlar bo'yicha ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, telefon raqamlarimizni eslatib o'tamiz. 94 kodi bilan 131 99 99, 88 kodi bilan 666 15 15 hamda bundan tashqari ofisimizdagi telefon raqamimiz 71 kodi bilan 207 87 02 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib, barcha ma'lumotlarni, barcha yo'nalishlar bo'yicha ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Ko'p markazimiz 24/7 uzluksiz ravishda ishlaydi. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, qadrli vatandoshlarimiz, o'zga yurtlarda sarson bo'lib har xil soxta tadbirkorlarga, har xil soxta biznesmenlarga aldanib qolmaslik uchun faqatgina Uzavto Transservis rasmiy korxonasining rasmiy telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingizni iltimos qilib so'rab qolardik. Chunki bunday holatlar juda ham faoliyatimiz davomida juda ham ko'p kuzatilgan. Yo'lovchilarimiz, vatandoshlarimiz barchalari aldanib qolib bizga bo'lgan voqeani gapirib berishgan. Bo'lib o'tgan voqeani bizga gapirib berganingizdan so'ng hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Chunki siz bizning davlat nazorati ostida bo'lgan avtobuslarimizda Toshkent avtovokzalidan jo'nab ketsangiz, biz sizga xavfsizligingiz va boshqa ortiqcha har xil muammolar yuzaga kelgan vaqtda sizlarni qo'llab-quvvatlashga iloji boricha qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Agar boshqa tashkilotlar, boshqa tashuvchilar bilan manzilingizga yetib olishni reja qilib, agar ular bilan yo'lda muammo bo'ladigan bo'lsa, ularning muammosini biz hech qachon hal qilib bera olmaymiz. Chunki ular boshqa tashkilot, biz boshqa tashkilotmiz. Shu sababli ham Uzavto Transservis rasmiy korxonasining rasmiy davlat nazorati ostida bo'lgan avtobuslarida faqatgina Toshkent avtovokzalidan qatnovlarimiz amalga oshiriladi. Telefon raqamlarimizni barchangiz yaxshi bilasiz. Hozirgina yana eslatib o'tamiz. 94 kodi bilan 131 99 99, 88 kodi bilan 306 15 15 hamda ofisimizdagi telefon raqamimiz 71 kodi bilan 207 87 00 raqam 02 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, mana hozir Toshkent avtovokzalida barcha avtobuslarimiz yo'nalishga chiqishga shay holatda turishibdi. Buni ko'rib turganingizdek, Toshkent Moskva, Toshkent Kazan, Toshkent Perm, Toshkent Ufa, bundan tashqari Qozog'istonga Toshkent Qizilo'rda, Toshkent Astana hamda yaqinda boshlanishi kutilayotgan Toshkent Issiqko'l yo'nalishi, ya'ni Cho'lpon ota yo'nalishimiz ham ushbu avtobuslarimiz orqali amalga oshiriladi. Bular bo'yicha ham, barcha yo'nalishlar bo'yicha ham, bundan tashqari qolgan yo'nalishlar bo'yicha ham bemalol 94 kodi bilan 131 99 99, 88 kodi bilan 306 15 15 hamda 71 kodi bilan 207 87 02 raqamlariga qo'ng'iroq qilgan holda to'liq batafsil ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Uzavto Transservis bilan birga bo'ling, manzilingizga xavfsiz va davlat nazorati ostida bexavotir yetib boring. Oq yo'l, yaxshi yetib boringiz.